Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlar, akalar. Yangi partiyalarimiz keldi, akalar. Hozir mana 15 minut bo'ldi yetib kelganiga. Bunga mana shunaqa qo'chqorlar удар lardan kerak bo'lsa, zotqa naslga akalar, so'ygani, boqqani degan akalarimizga, akalar, mana tavsiya qilaveraman bemalol. Akalar, удар lardan keldi. Yemga tayyorlarni. Bo'ylari, akalar, 85, 80 плюс минус, akalar. Kashtan variantlarini mana. Ozgina sozgina soni ham, akalar. Удар laridan keldi mana. 10:30da yetib keldi, akalar, qo'ylarimiz. Bari qo'chqor. Mana. Liderlari keldi qo'chqorda, akalar. Gaz uzunlari. Hammasi brend, bir kishiniki. Ishqibozi bormi, akalar, qo'chqor? Kimga shunaqa qo'chqorlar kerak bo'lsa, akalar, ekrandan nomerlarga telefon qilaverasizlar bemalol. Bittadan laykni bosib, akalar, otangga rahmat deb turasizlar. Sizlar uchun eng arzonlari faqat bizda chiqadi, akalar. Telefon qilaverasizlar bemalol, akalar. Ertaga ertalabda junini olishni boshlaymiz, akalar. Kimga yoqqan bo'lsa, telefon qilib so'rasalaring, akalar, mana siz yoqdi deb Telegramdan videosini tashlab beraman. Kelishamiz, akalar. Telefon qilaverasizlar mana. 94lik 273 33 30 nomerga, akalar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.